6 barobar foyda qoladigan biznes qayda ko'rgansizlar? Shunaqa biznes sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Azizlar, qo'lkomda shunaqa xoka holatdan ushbu apparatdan chiqarib va qo'shimcha ximikatlarni qo'shgandan keyin 500 so'mlik ko'mir 12 ming so'mga aylanar ekan. Ya'ni shunaqa shashlik uchun briketlarda ishlab chiqarib sotsanglar bo'ladi. Har xil ijtimoiy tarmoqlarda ham yoki katta setlarda ham ushbu ko'mirlarni ko'rgan bo'lsanglar kerak, kam 16 ming 20 minggacha sotiladi. Endi ushbu biznes bilan o'zingizlar ham shug'ullansanglar bo'ladi. Xudo xolasa nech pul bilan boshlasa bo'ladi, qanaqa bo'ladi, barchasi haqida mana shu videomiz davomida sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Videomiz oxirigacha tomosha qilasizlar. Sizlar O'zbekistondan bo'lishingizdan qat'iy nazar, balki Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'izistonlardan ham ushbu apparatimizni olib foydalanishingiz mumkin. Azizlar, bo'lmasam Ilhomjon aka bilan sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Ilhomjon aka, yaxshimisiz? Buyumsiz, rahmat. Aka, shu shashlik uchun briket ko'mir ishlab chiqarish bu? 220 ming so'm, 380 ga. 380 o'tgan shu. 380 ga. Oddiy mana yaqinroq ko'rsatadi. O'zimizni quyqum ko'mirga ma'lum miqdorda yana narsalar aralashtirgansizlar. O'zini seriyalari bor, maxsus seriyalari aralashtirib, qorishma qilib beriladi. Eng qizig'i, maxsus seriyalari ko'mirdan ko'ra qimmatroq bo'lar ekan. Shuto buni yana ham yaxshi yonishiga, yaxshi holatda turishiga yordam berar ekan. Quyqum ko'mirda mana shunaqa, endi sizlarda xoka deydi ekan, bizda quyqum ko'mir deydi anjanda. 1 kilosi 500-600 so'm bizda. Shunaqa. 500-600 so'm. Bunga yana nimalar qo'shiladi? Endi o'zini seriyalari bor, buni o'rgatamiz o'ziga. Albatta, olgan klientlarimizga borib, o'zini seriyalarini nima qo'shiladi, qancha qo'shiladi, qancha miqdorda aralashtiradi, hammasi o'rgatiladi. O'rgatib qo'yiladi. Qarang, mana 1 kilo xoka. Xo'p. 1 kilo xokaga nech pullik yana qo'shimcha seriya qo'shiladi? 1 kilo xokangizga 1000 so'm, 1.5 ming atrofida seriya qo'shiladi. 1000 so'm, 1.5 ming atrofida seriya qo'shilsa, ya'ni 2000 so'mga 1 kilo ko'mir 1.5 ming so'm, 2000 so'm atrofida tayyor bo'ladi. Ha, buni 2000 so'm hisoblaylik. 2000 so'mga mana shu yerdan chiqib mana shu mahsulotimiz 2000 ga tayyor bo'lganda sizlar nech pul sotasizlar buni? Buni sifatiga qarab 5000 dan 15-20 minggacha sotiladi. Ha. Ko'mirni sifatiga qarab. Ha. Qo'shiladigan narsaga qarab, ha? Qo'shiladigan narsalarga, keyin xokani o'zining sifati bo'ladi. Har xil masalan, angren ko'mir deydi, qozoq ko'mir deydi, shunga o'xshash ko'mirlarni nimasiga qarab qo'shilaveradi. Tushunarli. Hozir bu quritiladimi bu yerdan chiqqandan keyin? Bu yerdan chiqqanda endi obligatoriy quritishga qayergadir olib qo'yish shart emas, o'zi holatida ham quraveradi. Ha, mana quyoshga yoyib qo'ysa bo'laveradi. Qishki kunida. Ha? Quyon? Bo'l. Mana, masalan. Ha, demak, holatiga qarab quraveradi o'z joyida ham. Holatida quraveradi. Qani bitta ko'rsataylik-chi, bismillah. Qaranglar. Bu eksperiment jarayoni eslatib o'tamiz. Narda qo'yamoqmiz-a bizami? Biz ham pishiramiz. Aka, bu qurigandan keyin sinmaydi-a umuman? Yo'q, yo'q. O'tirsangiz ham sinmaydi. Hozir ham o'zi uncha sinmayapti. Lekin bu qurigandan keyin umuman sinmas ekan. Buni yana ham kichikroq, kattaroq qilsa bo'ladimi? Razmerlarini xohlagan razmerda qilib beramiz. Shaklini ham xohlagan shaklda qilib beraveramiz. Hoy. Ko'rasizlar? O'sha endi shashlik qilganlar ham elat dachaga borganda xuddi shunaqa briket ko'mir. Qoyil ekan. Sifatligini, misol uchun 3000 so'mga 1 kilo tayyor bo'lganini 11000 so'mga ham sotyapmiz dedinglar. Ha, albatta. Ya'ni shunda 5 barobar, 6 barobargacha 1 kilosidan foyda qoladi degan azizlar. Apparatimiz nechta pul turadi? Bu apparatimizni obyomiga qarab 2.5 ming dollardan 3.5 ming dollargacha apparatni o'zi. Agar kimgadir umumiy liniya kerak bo'ladigan bo'lsa, mishalkasi, drabilkalarini kerak bo'ladigan bo'lsa, zakazga qarab qilib beraveradi. Ha, yasab beraverasiz. Ha, yasab beraveramiz. Olib borib, o'rgatib, o'rnatib berish uchun. O'rgatib, olib borib, ham dastavkasi ham yo'q, ichida liniyaga. Agar apparatni o'zini olaman desa, dastavkasini kelishamiz. Lekin seriyalar o'rgatiladi. Tushunarli. Azizlar, endi biz bilasizlar, Arshan Texnoda bundan tashqari o'nlab bizneslar bor, kichik oilaviy bizneslar ham bor. Endi showroomga o'tib, sizlarga boshqa biznes haqida ma'lumot berib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Azizlar, biz Arshan Texnoda showroomiga yetib kelganmiz. Ilhom aka bilan birgalikda sizlarga yana mana shu yerda uskunalar haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Ilhom aka, bu yerda bir 6-7 ga yaqin bizneslar bor, kichik. Albatta. Mana shu birinchisidan boshlasak, yana o'sha perchatka hamma, ya'ni ko'pchilik qiziqadigan biznes. Qanaqa bo'ladi bu 220 mi, qanaqa? Perchatka apparatimiz 220 voltga ishlaydi. Bunda deyarli tok rasxoti sezilmaydi. Ya'ni 5ta mi 10ta apparat bo'lgan taqdirda ham tok rasxoti sezilarli darajada bo'lmaydi. 200 kilovat bunga ta'sir o'tkazmaydi. Yo'q, yo'q. 200 kilovat katta elektr sarf qilmaydi. Bir sutkasiga yoki bir kuniga necha par
peçet kisap sahip edilmiş mi? 200'den 300 par geçe razmeri yakarak peçet gelip toku verir orada. Hani bozora tükürediğin peçet gelip asası şuna kadar. Şimdi bunu başkaca renkli kısayın buladın mı ki? Koklayan renginizde çıkarsanız buladın. Yani yurtta hıbı iplarınız var, sintetik iplarda rengini uzgardırsanız. Kora renginde kullanmışsanız, kora renginde çıkardı. Yok yani başkaca dizayn kırptıp başkaca renginle faydalanamadıysanız. Koklayan renginizde çıkabilir. Gönlük var. Kim bu yeri yakana kadar yana kıpa yapıyor? Klasik ayı başına nasıl? Ular yan var. Toşka toş kuru belirgen klasik özün aparatlar, o adilini aparatı sonlandı. Onu yani eğer zekaz belirlerken olsa kibir olur. Koşun sıfatı. Kim yerine onu koşarsan buladı, olur mu? Elbette. Bana şu aparatımız ne iş bulduralı? Bu aparatımız oborib o'rnatib berishimiz bilan vodiy ichida bo'ladi, ichida bo'ladi. 3000 dollar. 3000 dollarga o'rnatib beradi. Bunga mana 3000 dollarga oldik. Endi bunga ketadigan mahsulotlarga yana qancha o'tkishimiz kerak? Mahsulotlarga yana 1000 dollar, 2000 dollar atrofida sarmoya kiritiladigan bo'lsa, bemalol ishni boshlab yo'lga qo'ysa bo'ladi. Ha, boshlanishiga ichki bozoriga keyinchalik ko'paytirib, hozir tashqi bozorga ham sotayotganlar bor-da, to'g'rimi? Ha, tashqi bozorlarga. Masalan, o'tgan safar olib borgansizlar-ku. Shunaqa joylar ham bor azizlar. Endi boshlanishiga bir ikkita olib boshlasanglar, keyin 10-15 ga yaqin bo'lsa bo'ladi. Bitta bemalol eksport qilsa ham bo'ladi. Demak, bu biznes shu 4000, 4.5 ming dollar bilan startap boshlanishiga bo'ladi. Masalan, oilaviy biznes. Oilaviy biznes. Mana shunaqa, endi eng qizig'i bunga bitta odam, hali katta odam ham turishat emas, misol yosh eplab turadigan odamni qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Yosh ayollar ham bemalol ishlayveradi. Yosh bolalar ham, ayollar ham. Keyingi apparatimiz non apparati juda trendga kirib ketdi. Mana yaqin 2 yildan beri novoylar mana shuni kushayib ketdi. Endi bu biznes desa bo'ladimi aka endi buni ham? Albatta, bu ham ishi biznes hisoblanadi. Ya'ni har bitta novoy xonada bo'lishi kerak bo'lgan apparat, ya'ni kerak bo'lsa bir 10 ta odamni ishini bajaradigan. Ha, bu tezlashtirib beradi. Tezlashtirib 10 barobargacha ish samaradorligini oshiradi. Soatiga 600 ta, 700 tagacha non yasab bera oladi, katta kishiligiga qarab. 1 kilogacha noningga bossa bo'ladimi yo'q undan katta? Buniki deyarli cheklanmagan, ya'ni shu lentasini oxirigacha razmerdagi nonlarni hammasini chiqarib beraveradi. Samarqand patrlarini ham chiqarib beraveradi. Hoy. Bu 220 ga ishlaydi-da bu yerda? Bu ham 220. Uni ham to'ka uncha oz ha, buni ham ko'p. Yo'q, bu ham sarfi katta emas. Keyin bu nerjaviyaga to'liq. Ha, nerjavika qilib beradi. Listlar hammasi nerjavika. Sifatli listdan foydalanadi. Mana shunaqa sizlar. Buni necha pul qilib berasiz? Bunimiz kattasi 2700 dollar bo'ladi. Keyin yumaloq apparatlarimiz ham bor. 4 xil, 5 xil turi bor buni. Narxi har xil, endi hammasini 1700, 1100, 600 dollarlari ham bor. 600 dollarlari ham bor. Endi hamma har xil narsa sotyapti, shunga narxlari ham har xil bo'ladi. Keyingi taki bu qaysi apparat? Bu gel apparatimiz. Ha, gel. Gel apparatimizni ozgina yangicha ko'rinishi. Qanaqa bu endi? Necha litrli, necha yuz litrli? Bu 300 litrli apparatimiz. 1000 dollardan boshlanadi. 300 litr apparatimiz 1000 dollar bo'ladi. Ichi nerjavika bo'ladi. Tashqarisiga xohishga qarab xohlasangiz nerjavika qilib beramiz yoki bo'lmasam qalin listdan foydalanamiz yoki metaldan foydalanamiz. Aka, bundan necha xil mahsulot chiqarsak bo'ladi? Bundan 18-20 xilgacha mahsulot chiqarsa bo'ladi. Necha xilini o'rgatib qo'yasizlar? 4 xilini o'rgatib beramiz. Ichida qolganlari obchini pulli. Qolganlarni, ha, shunga qarab. Libo'y joyga borib o'rnatib beraverasizlarmi? Xohlagan joyga borib o'rnatib beraveramiz. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston. Bu sotdinglar u tomongami? Albatta. U tomonga ham sotilgan. Bu oqqand. Oqqand apparat. Hech narsa trendda qolmaydi, doim bo'ladi hamma. Albatta. Bir 5 yilda bu yog'ida hamma oladi, bu yerga trendga kirgan. Hozircha buni yangicha ko'rinishlarini ishlab chiqmoqchimiz, ya'ni hozir mana ko'rib turgan qolipingiz rushnoy. Buni biz avtomatik qilib, motorli qilib moslamoqchimiz. Zo'r bo'ladi. Vibratorli qilib. Keyin buni yurakchali yana katta kichik qilsa ham bo'ladi. Qoliplarni xohlagan nimada shaklda qilsa bo'ladi. Bu endi asosan bu shakarda oqqand qilib sotadi. Shakarda o'sha kukun qilib, kukunni qorishma ko'rinishida pirslanadi, oqqand shaklda chiqarib beradi. Shakarda misol uchun ozgina pulini qimmatlatib sotish degan gap endi. Misol uchun bir qopni olib kelib sotsangiz, ana qilsangiz, chiqarsangiz, oqqand qilib yana uni 1.5 qopni narxga sotasangiz bo'laveradi. Albatta. Bu yerda buni drabilkasi, to'g'rimi? Yo, bu mishalkasi. Ha, bu mishalka. Qorishma qiladi. Qolib, drabilka. Drabilkasi. Uchtasi komplekt bo'ladi. Besh pul turadi. Bularimiz 1200 dollardan boshlanadi, narxi qolpiga qarab o'zgaraveradi. Ha, qolpini razmeriga qarab narxi o'zgaradi. Tushunarli. Bu narsaga endi pul tikish deganda misol uchun shakarchidan nasiyaga shakar olib chiqarib sotsa ham bo'ladi dedik kimdir. Bemalol, bemalol. Bu o'zini xohishiga qarab, to'g'rimi? Albatta. Necha pul tikishingiz bu biznesda o'zingizni xohishingizga qarab. Bitta endi bunga kerak bo'ladigan mahsulot shakar xolos. Shakarni o'zini olib keladi, maydalab, qorishma qilib, pirislab oqqan qilib chiqaradi. Xohlasangiz bir qop shakarni olib boshlang, xohlasangiz 10 qop o'zingizni xohishingizga qarab.
Bu endi nima apparat aka? O'tgan safar bunimiz asosan pekanillarga moslangan, ya'ni buxonka apparatimiz. Bunda pishiriqlar ham pishirsa bo'ladi. Somsa, shunga shu ko'rinishda xohlagan narsalarni pishirib sotsa bo'ladi. Bu Xitoydiki? Xitoydiki bu. Zavodskoy. Gazdanmi to'kdanmi bu? Bu to'kda ishlaydi. 380 voltga ishlaydi. Obroti yaxshi. Gaz ishlaydiganlar ham bor, lekin uni ham qilib beraverasizlar. Ularni ham qilib beraveramiz. Mana shu g'azlar. Bu bilan endi 3 ta pog'onasi bor ekan. Ya'ni buxanka ishlab chiqarib sotsa bo'ladi, ya'ni har xil pekar masala ishlab chiqarsa sotsa bo'ladi, to'g'rimi? Shu ham bizneslar qatoriga qo'shib qo'ygansizlar. Albatta. Ayollar uchun endi, ayollar uchun biznes bormi? Ayollar ham, erkaklar ham foydalansa bo'ladi. To'g'ri. Bu nima apparat endi aka? Bunimiz granulyator. Hozircha showroomimizda ozgina yangilik. O'h, ya'ni buni yana ham boshqacha ko'rinishlari bor. Nimani granulyator qilib beradi endi? Bu xohlagan, masalan, molga deymiz, baliq, tovuq, qo'ylarga birovlardagini ham chiqaradi, ishlab chiqaradi, hammasini ishlab chiqarsa bo'ladi. Bu yerdan solinadi. Bu yerdan naqa kichkina ishni zo'rna chiqarib chiqarib beradi. Albatta. Zo'r. Bu nimasi? Bu mishalkasi. Mashina. Kompressorga kiradi. Drabilkasimi? Drabilkada maydalab xohlagan aralashmalarni hammasini unga solamiz, qorishma qilib beradi va frislab chiqarib beradi. Hoy, nech bo'ldi bu kompressor? Bu 1.5 ming dollardan boshlanadi, holatiga qarab. Ha, katta kichikligiga qarab. Abyomiga qarab. Qarang. Keyingisi paypoq, o'zim qiziqib yurgan biznes. Chunki buni hech qachon sezon o'lmaydi. Albatta. Yozda yozgi paypoq, qishda qishki paypoq, ayollar, erkaklar, yosh bola, korotki, uzun, xullas va hokazo. Ketaveradi. Qanaqa paypoqlar, qanaqa turi borki, hammasini chiqarib beradi. Miyasiga buyruq o'rnatiladi. Dizayn kiritiladi. 300 dan ortiq dizaynni qabul qiladi. Hammasini xohlagan dizayningizda chiqarsangiz bo'ladi. Xohlasangiz gulli qilib, xohlasangiz yozuvlarni tushirib. Nechigacha foyda qoladi aka bundan? Qancha foyda qo'yiladi? Pariga. Bundan marketingiga qarab teng barobar ham foyda qolaveradi. Ha, brend qilib chiqarish mumkin, to'g'rimi? Endi eksport qilish mumkin. Nechi pul buni komplekt? Bu komplekti 5300 dollar. Bu komplektida Averlo o'zini 4 ta qol dazmollari bor, kompressori va atsoslari bor. Bu 380 ga mi, 220 ga? 380 ga ishlaydi. 380 ga ishlaydi. Xullas buni seriyalarini qayerdan olishni hamma o'rgatib qo'yadi. Hamma narsasini aytamiz. Boshlovchi yordam beradi. Evet. Bu yana o'sha bu ham gel apparati. Gel apparatda. Buni aytib o'tdik sizlarga. Bunisi endi qanaqa endi? Bu arzon variant. Bu gel apparatimizning arzonroq varianti, ya'ni plastmassasi. Bunda asosan suyuqroq mahsulot ishlab chiqarsa bo'ladi. Istalmaydigan, ha? Ha, qo'yiq mahsulotlargacha qiynaladi. Mana shunaqa sizlar. Bu shu gellardan chiqarib qo'ygan abrazivlarmi aka? Ha, hozircha bu yerda assortimentimizda ozroq. Bundan tashqari bemor hamma 18 xil mahsulot chiqarib beradi. Mana sizlarga yana bizneslar. Azizlar, aka biz hozir Bag'dod shahri bu yer. Bag'dod shahri. Kelib mana shu yerdan ko'rsanglar, sizlarga tushuntirib o'tishadi. Olib kelsanglar ham bor, yoki bo'lmasa telefon qilsa, manziliga olib borib o'rnatib ham berasizlar. Albatta, olib borib o'rnatib, ishga tushirib beramiz. Boshlang'ich jarayonni o'rgatib beramiz hammasini. Siz O'zbekistondan bo'lishingiz shart emas, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston ham bo'laveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqami ekranda bo'ladi.